Ağalar sog'lom, ana bola, sog'in sig'ir, yosh o'kitcha o'jaklarni yemlasha tayyor mollarni izlab bermadingizlar. Bugun sizlar uchun sifatli, manfaatli videolardan birisini tayyorlab boramiz. Ko'rib tomosha qilib boraverasizlar. Kanalimizga bir like, подписка, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Bo'lmasa ana boladan Xudo xolasa ma'lumotlarni Asadbek jo'ramizdan olamiz. Assalomu alaykum. Asadbek, yaxshimisiz? Sog' yaxshimi jo'ra? Sog' omonmisan? Xalqimizga Xudo xolasa bugun ana bola, sog'in sig'ir, yosh o'kitcha o'jaklarni yemlasha tayyorlarni sotib qo'yibsiz. Qana bu ana bola haqida bir ma'lumotlar bersangiz, buni bo'ylari bir 1.30 1.35 bo o'xshaydi buni. Tamam. Ha, necha litr suti bor buni? Bu 6-7 litr süt beradi yem bersangiz, doğrusunu doğru berganim yaxshi. 5 litrni sen beraman. He. Soskelar ham законный, men emas, eri soskelar ham. Ena soskalari ham zaxunli ekan lekin. Mavronlarning qirib kuyini netmak kerakmidi? Ena arqa tomondan ham yelilarini ko'rishlaringiz mumkin. Arqa tomondan ko'rinishlari. Nechanda o'g'an bu? Ikkinchi bolasi yanında. Ha, yanındagi ikkinchi bolasi. 1,5 oylik o'jaki bu ham. 1,5 oylik o'jaki. O'jak ham tufalam sutda do'yib hamga. Нормальный, zo'r. Buni egasi. Ha, egasi shoxini kesibdi uni. Ha, men kesib yo'qman, egasi kesib qo'ydi buni. Ikkinchi bolasi yanındagi. Ha, ikkinchi bolasini. Ochib ko'raversizlar kelib. Kelib ko'rib dedinglar, dishlaridan bemalol ko'raverasizlar. Istagan tuyoq chiroyli farishtali mol ekan. Просто bir shoxi kesilgan demasangizlar. Arqa tomondan o'jagidan bir qator ko'ramiz. Eldi tomondan ko'rinishlari. Mana. O'jaki 1,5 oylik dedi. Qana buni bahasi necha so'm buni Asadbek? 20 million? Qayt kut bo'ladimi? Qaytib beramiz ha. Qana buni savdolashsak necha so'm bo'ladi buni? Nechaga beramiz buni ana bola? 19 olsa beramiz buni. 19, Tamam. 17, 18 larga to'g'ri kelmaymi? Yakma doğru gelmin doğrusu. 19'dan dastlabki puli qaytib beramiz azroq. Ha, 19 milliondan dastlabki puli qaytib beramiz. Qaçırıb oturmaq elə yuvaş tutmalı. Ina og'alar. Gap yo'q mala. Mollar yuvosh. Xohlagan odam kelib erkak kishimi, xotin qizmi bemalol sog'averadi. Urkib qochib yotmaydi. Bo'lmasa keyingi molimizga o'tamiz. Bu qaçar bu. Ha, yosh qochar ekan bu. Doğmagan bu. Ha, bu Dermatitdan chiqqan bu. ha, dermatipda havo. Avan. Ana shunda bir ikki nasi bor buni yaralan o'rnalari bor. U ham bir teatr ham. Bundan yanında. Bundan yonida bunda bor ekan. Lekin pes molimiz ekan. Pes molimiz ekan deyman, bo'ylari 1.30 bor ekan buni. Bemalol arqayin keladi. Baksa baktırayım mı? Eldi tomondan ko'rinishlari. Buni qarnida bolasi bormi buni? Bo'g'azmi? Doğmagan bo'lsin. Bu endi yelinmadan bu. Ha, bu qo'yali yuvalinmagan ham. Yosh qochar bu. Doğma, doğma. Doyo sifatli bir boqiladigan narsa ekanda bu. Sog'lom qip-qizil. Qana buni bahasi necha so'm aytamiz? 15 milyon. 15 million? Tamam. Qayt kuyt bo'ladimi? Qaytib beramiz azroq. 12 larga to'g'ri keladimi? Yo'q, 12 ga to'g'ri kelmaydi. Bitari necha so'm? Ko'ngilda. 13 milyon buzmay. 13 million buzmay. Ha, bak 13 olsa beramiz bunu. Xayr pul ustida yana qaytib berasiz. Azroq qaytib beramiz, tom ko'p emas. Ha. A bozorga borsam ham kishi yana shapqat o'jakka tutiladi 11 million. Mana bo'yni kelib. Shu shuni aytaman. Buni bo'yi lekin yonimdan borib Men aldab ko'rsangizlar. turgan bo'lsam, agar yonina kelsinlar qana shu videoda ishonmaslar, yonina kelib ko'rsinlar molni. Yana bemalol ustuna kelib ko'rishlaringiz mumkin. Ha. Manzil Xorazm viloyati Shovot tuman Cho'qli qishloq Ogohiy mahallada gap turib, telefon o'rtasida egalari sizlarni manzilga olib keladi mollarni ko'rsatmaga. Egasi boqim mendan mana bir 3-4 kun molni yem berib o'tiribman. Ha. Endi kuylardik yana boshladi kunjara yegani. Shunda 13 million buzmang, ustunda qayt qo'yib bo'ladi xayr Yeb pul. ichishi zo'r pisandli mol. Yeb ishlari zo'r. Ha. Keyingi bunda yosh o'kitchamiz bor ekan, xudo xolasa bu o'kitchamiz necha yashinda bu? Bu hali o'jak bor, dish buzma. Ha, dish buzmagan bu. Ha. 1,5 yoshlarida o'xshaydi bu. Ba ba ba. 1,5 yoshlarida. Bo'ylari ham bir 1.35, 1.40 atrofida ekan buni. Ba ba, gelib ko'raversinlar o'kitchani, gap topqading emas. Ha, o'kitcha past narsa emas ekan. Kerak uni bu. Rost yemlanadi, yerine ketdi bu. Istagan tuyoq yana. Shoxlari ham chiroyli. Ot zo'r ekan. Eldi tomondan ko'rinishlari. Bozordan ham berib turib shappat demayjakmi 7 million tutdilar. Ha. Sal Shaqalam gelishli 4 mush o'zi ham. Uzun azam uzun. Yana orqa tomondan. Ya zo'r ekan, sog'lom pisatli o'zi. Yegim ichi bilan nechalmoq pisatliga beramiz Bir bularni. hafta, bir hafta. Bir hafta. Bir hafta pisatli mollari. Bahasi necha so'm buni? 22. 22 million. Ha, Qayt kuyt bo'ladimi? bo'ladi. 20 millionlarga to'g'ri keladimi? Yo'q, 20 ga to'g'ri kelmaydi. Ustida ozroq qo'shsa bitami? Savdosi bo'ladimi? 21dan qaytib beramiz, bunday aytmoq kerak. Gaplab o'tiraylik. 21 milliondan qaytib beraman. 20 milliondan, 21dan xayr qaytib berasiz. Ha, qaytib beraman, доставка puli. Nima kerak uni? Molni kelib ko'rsinlar. Xohlasalar bo'ldi. Ina og'alar. Dish buzmon o'jak hali kerak bo'lsa mol. Ina dish buzmon o'jak deydi. Yetti osh yaqin shunga uzinasini qarangmi? Ina uzunligini ham bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Saqaqlari osilgan, orqa tomonlari baland o'sadigan. 21 Mol. milliondan qaytib beraman. 21 milliondan qaytib beramiz deydi. Bozorga chiqsa deydi, 25 milliondan kamini yo'q deydi. O'zlari mol olib sotib turibdi-da og'amsi. Egadan dehqonni mollari bu og'alar. Shu elatdalarni chiqaramiz, olib turib. Mana. Elatdan, egadan Bozorga chiqma. Sifatli, pisatli narsalar. Beraversinlar. Pastda telefon nomerlarini qo'yamiz. Agar kimga shuningdek mollar qiziq bo'lsa, bemalol egalari bilan bog'lanib, xohlagan bahongizda so'rak ko'rib, savdosini qilaverasizlar. Kelishsangizlar, xudo xolasa, mashinalarni ham agar nerdan bo'lsa ham, elatdan yo bu yerdan bu yerdan mashinani topib beraveraman. Yana da deyishini ham ko'rishlaringiz mumkin, lekin og'zini yumib qoldi-da. Bo'lmasa Asadbek, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Like basinglar, ustalar, like, like. Kanalimizni kuzatib boringlar. Bir Tanlamasanglar ham like bosib o'tirsanglar bo'ldi. Ana og'alar, bir like, подписка, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar.